دهلت عيون الناس ما في داخلي فوجدت ربي بالفؤاد بصيرا. السلام عليكم عزيز أزان تبي مخلص لاري كيلين إيمان لشامس بغن ستوديامز دي يعني برشامز جي تانيش بولغان فاروق صايب في تكلف غيامز o'zaro barchalarimizga manfaatli bo'ladigan suhbatlarni qilishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Farruh aka. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz avvalo. Rahmat. Men hozir avvalo to'satdan savol berishni o'ylaganman doim. Sizga salom berayotib, salomni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muhabbatga sabab bo'ladi deganlari hadisda keltirilgan. Shu haqida suhbat qilishdan boshlaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Haqiqatan Rasul sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, sizlar mu'min bo'lmaguncha jannatga kirmaysizlar. Bir-biringizga muhabbatli bo'lmaguncha mu'min bo'lmaysizlar. Sizlarning o'rtalarida o'sha muhabbatni, mehr-muhabbatni uyg'otuvchi bir amalga yo'llab qo'yaymi deganlarda sahobalar, "Ha, ya Rasululloh" deydi. Shunda salomni keyin tarqatinglar dedilar. Bugungi kunda masalan o'zbekchilikda salomsiz mesela hiç kim tasavvur qilib bo'lmaydi de muloqotda umuman. Hamma bir-biriga salom beradi. Lekin hammamiz o'rtamizda shu mehr muhabbat uyg'onib ketyaptimi degan savol bo'lsa yo'q. Shuni o'ylab men ham borgan sari adovatli kuchayganda salomni foydasini ko'rdikmi yoki qanaqadir shartlari bormi? Asosan mana ko'chada ketasizmi o'shanda yurganda odamlarning o'rtasidagi nihoyatda bir-biriga bo'lgan adovat, g'azabni his qilasiz. Bir-biriga yo'l bergisi kelmaydi. Muhabbat ko'rinmaydi. Muhabbat umuman ko'rinmaydi. Bo'lmasa ko'rishganda hamma bir-biriga assalomu alaykum deydimi? Deydi. Biz salom beramiz, lekin maqsad hosil bo'lmayotganligi. Faqat tilni o'zidan chiqyapti-da. Bu yo'q bor. Ma'nosi topilmayapti. Ya'ni o'zi har bitta amalning 3 ta rukni bor-ku. U qalb bilan bo'lish kerak, til bilan bo'lish kerak. Tana a'zolar bilan bo'lish kerak. Salomni o'zini dalolat qiladigan ma'nolar bor ekan-da. Har namozda tashahhudida biz nima deymiz? Assalomu alayka ayyuhan nabiy, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salom yo'llaymiz, to'g'rimi? Keyin assalomu alayna deb o'zimizga salom bo'lsin deymiz. Va ala ibadillahi solihin deganda Allohning solih bandalariga salom bo'lsin deymiz. Keyin 10 yelkamizdagi farishtaga salom beramiz, chap yelkamizdagi farishtalarga salom beramizmi? Keyin Allohumma antas salam va minkas salam. Allohim sen salomsan va salom sendan deymizmi? Ya'ni shuncha o'rinda salom ishlatilyapti-da. Lekin hayotimizda ma'nosi topilmayapti. Har payg'ambarlarni eslayotganda biz alayhi salam deb eslaymiz, ularga salom bo'lsin deb eslaymiz. Nimaga kundalik ravishda ko'p ishlatamiz-da? Lekin hech kim o'ylab ko'rmaydiki, nima degan o'zi salom degani, deb o'ylab ko'rmaydi. Bir ulamo odam aytgan ekanki, agar barcha ezgu yaxshi duolarni bitta so'ziga jamlasa bo'ladimi deganda, bu salom degan so'z bo'ladi degan ekan-da. Ya'ni o'sha salom degani bu duo ekan-da o'z aslida. Ya'ni san taning salomat bo'lsin. Ko'pchilik o'ylaydiki, tana salomatligi haqida. Yo'q. Tana salomatligi ham qalbing salomat bo'lsin. Shaytondan salomat bo'lgin. Dunyo fitnalaridan salomat bo'lgin. O'lim talvasasida o'sha go'zal xotimali bo'lsin, salomat holatda ketgin. Qabr azobidan salomat bo'lgin. Qiyomat kunini yomonligidan salomat bo'lgin. Jahannam o'tidan salomat bo'lgin. Va jannatga kirganingda o'sha oyatida keladi-ku, farishtalar salom deydi. Salom bo'lsin senga deydi. Va nihoyat Alloh taoloni salomi. Ya'ni biz o'zi har ko'rishganda bir-birimizga assalomu alaykum deganda aslida bir-birimizga jannatni tilaymiz-da. Senga jannat bo'lsin deymiz-da. Chunki haqiqiy salomatlik bor-ku, jannatga kirgandan keyin bo'ladi. Ungacha biz salomat emasmiz-da o'zi. Xavfda yuramiz-da hali. Chunki hali oldimizda shuncha narsalar bor, o'shalardan salomat o'tamizmi yo'qmi hali noma'lum-da. Shuning uchun bir-birimizga salomatlik tilayotganimiz jannat bo'lsin senga degani-da bu. Agar o'zi bilsangiz, xalqimizda bir-biriga haqqiga duo qilganda albatta mehr uyg'onadi. Men haqqimga duo qilyapti deydi. Bo'lib ham u agar ixlos bilan bo'lsa,
chin dildan agar duo qilsangiz bir-biriga haqqiga, senga Allohning rahmati bo'lsin, barakati bo'lsin deb duo qilsangiz, bu odamda mehr uyg'onadi. Chunki bir odamni ikkinchi odamga qilishi mumkin bo'lgan eng katta yaxshiligi bu haqqiga duo qilishlikdi. U bilmagan holatda, masalan, pinxona haqqiga duo qilishlik bor o'zini. Ha, birodarining haqqiga masalan duo qilishlik. Allohim shu birodarimni hidoyat qilgan. Deyishlik qarang, qanchalik bu katta narsa-da. Agar Alloh o'sha narsani ijobat qilsa, agar bu odam hidoyat topib ketib qolsa, abadiy baxt. Bu hech qanaqa bu dunyoviy matoh bilan masalan o'lchab bo'lmaydigan narsa-da bu. Shuning uchun salomni keng tarqatish deganda Alloh taoloning senga salomi bo'lsin, Allohning rahmati bo'lsin, Allohning barakati bo'lsin. Bu katta mavzular ekan-da o'zi. Oxirida gapirgan gapingizga ahamiyat beradigan bo'lsak, o'zaro orqamizdan duo qilish haqida, duo haqida so'z ochib qoldingiz hozir. Juda ham ko'p duo qilamiz hozir. Yurgan yo'limizda ayniqsa namozxon bo'ladigan bo'lsa, har namozdan keyin duo, o'zaro dasturxon ustida duo qilamiz, ko'chaga chiqqanda duo qilamiz, uyda shu duolarni qabul bo'lishligi, ayni shu duo haqiga haqida yana iymonlashaylik, mana duo haqida gaplashaylik bo'lmasa. Duo juda ham katta mavzu ekan, nihoyatda go'zal mavzu. Hatto dinimizni asllaridan bittasi deb hisoblayman. Shunaqa ekan. Biz har kuni kundalik ravishda 5 mahal namozda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in deymiz. Ya'ni sengagina ibodat qilamiz, sendangina madad so'raymiz. O'z umma so'rashlik bor-ku, bu ibodat ekan. Rasul sallallohu alayhi vasallam bir hadisda aytganlarki, duo bu ibodat deganlar. Inna du'a va huwa al-ibada. Lekin Alloh taolo bu yerda iyyaka na'budu da duoni ibodatligini aytayotgan bo'lsak, senga ibodat qilamiz deyotgan bo'lsak, shundoq ham. Nimaga endi ketidan sendangina yordam so'raymiz duomiz? Bitta oyati qo'shilib kelgan-a? Ha. Agar bu ham ibodat bo'lsa, ibodat qildik deganning o'zi kifoya emasmi? Yo'q, uning ichidan Alloh taolo ajratdiki, buni nihoyatda muhimligi, nihoyatda bu ibodatning mag'zi ekanligi, ya'ni Alloh taolaga ittijo qilishlik, yuzlanishlik. Alloh taolaga duo qilib bir narsani so'rashlik, so'rashga urg'u berilgan, bu ahamiyat qilmaymiz shu. So'rashga urg'u berilgan. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Ibodat deganda juda keng qamrovli, namoz, roza, hamma narsa ibodat, zakot, boshqa ibodatlar juda ham keng turli, lekin aynan Alloh taolo davomida nasta'inuga urg'u bergan ekan. Nasta'inuga urg'u bergan. So'rashga urg'u bergan. Ibodatlardan ichidan tanlab olib shunga urg'u bergan. O'zi Fotiha surasining umumiy ma'nosini olsangiz bor-ku, bu bizga duo qilamiz deb Alloh taolaga. Ya'ni yalinyapmiz Alloh taolodan, hidoyat so'raymiz. Alloh taolo bizani hidoyat qilgan to'g'ri yo'lga. Xuddi payg'ambarlaringni, siddiqlarni, shuhada, solihlarni hidoyat qilganing kabi bizni ham hidoyat qilgan. G'azabingga uchraganlarni qilib qo'ymagin, adashganlarni qilib qo'ymagin. Bu duo-ku hammasi. Hammasi duo. A boshidagi oyatlar nima desa, o'sha duoga vasila. Alloh taolaning ism sifatlarini vasila qilib o'rtaga qo'yamiz-da. Maqtavomiz. Alloh taolaning maqtavomiz boshida. Sen Ar-Rahman, sen Ar-Rahim, sen Maliki Yawmiddin, ya'ni qiyomat hisob kitob kunini podshohisan deb Alloh taologa maqtovlar etib, o'shani vasila qilib, senga faqat ibodat qilaman men deb turib, endi meni hidoyat qilgan. Ya'ni o'sha duo qilayotganimizning sababi o'zi. Ya'ni maqtavomiz vasila qilib, asli Allohdan yalinib so'rash shu. Maqsadida. Maqsadida. Ko'rasizmi? Ya'ni uni yana Alloh taolo o'zi o'rgatgan. O'rgatgan Alloh taolo. Har namozida bu siz namoz namoz emas, Fotihasiz. Yo'q. Mashalloh. O'zi faqat namoz emas. Kundalik ravishdagi hayotimiz bor-ku. Duolardan iborat. Azkorlardan iborat-ku. Ha, zikrlar. Vazifa Rasululloh zikrlar. Masalan, elementar kundalik ravishda bismillah. Bismillah har bitta narsani boshlashdan oldin bismillahmi? Nima degani bismillah? Allohning ismi bilan panohlanaman degani. Bu panohlanaman bor edi. Ya'ni nimaiki ish boshlasangiz, masalan, Allohning ismi bilan boshlayapsizmi? Allohning ismi bilan yordam so'rayapsiz. Bu ham o'zi aslida duo-da, o'zi bismillah. Bismillah ham duo. Ertalabki duolarda bor. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi va la fis sama'i va huvas samiul alim. Agar nimaiki ish Allohning ismi bilan boshlansa, na yerda va na osmonda biron bir narsa ziyon keltirmaydi sizga, zarar keltira olmaydi.
O'shaning uchun bismillah deb boshlaymiz har bir narsani. Duo ma'nosida, ha. Ko'rsatma bor ekan duoni o'zida. Ha. Endi qarang. Qiziq joyi shundaki, biz duo qilamiz. Lekin ko'pchiligimiz o'sha nima duo qilayotganimizni ham bilmaymiz. Ma'nolarini-mi? Bilmaymiz. Masalan, masjidda imomlarimiz ko'p duo o'qishadi, arab tilida duo o'qishadi. Sunnatda kelgan duolar keladi, masalan, hammamiz qo'l ochib tursak ham nima duo qilinayotganligini fahmlamaymiz-da. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilingan hadisda Rasul sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, agar kimda-kim Allohga duo qilsa, ijobat bo'lishiga aniq ishongan holatda duo qilsin. Chunki Alloh taolo g'ofil bo'lgan qalblardan duoni qabul qilmaydi degan hadis bor. Men shu hadisni o'qiganda nihoyatda ta'sir qildi-da o'sha narsa. Demak, biz g'ofil bo'lgan holatda, o'zimiz tushunmagan holatda bir narsani so'rashligimiz bor-ku, uni ijobat bo'lmasligi sabablari ekanda, ya'ni ijobat bo'lish shartlaridan bittasi uni tushunishimiz kerak ekan, nima so'rayotganimiz. Ya'ni Alloh taolo doim sadaqallohu azim deymiz, Alloh doim rost so'zlaydi. Ya'ni hozirgi oyatda ud'uni astajib lakum deganda duo qilinglar, ijobat qilaman degani bu va'dasiday Allohni, to'g'rimi? Alloh va'dasiga xilof qilmaydi, rost so'zlaydi. Lekin biz nimadir qilib qo'yayotgan ekanmizda, ya'ni Alloh taologa hozir aytganingizdek g'aflat bilan yoki qoidasiga tushmasdan duo qilib qo'yamiz. Shunaqa shartlar topilmayapti-da. Alloh taolo aytdi-ku, menga duo qilinglar, men ijobat qilaman dedimi? Allohning va'dasi haq. Lekin biz o'sha ijobat bo'lishi uchun kerak bo'lgan shartlarni amalga oshiramiz. Shartlardan bittasi shuki, biz fahmlagan holatda, tushungan holatda duo qilishimiz kerak. Ishongan. Bu mana shariatda boshqa o'rinlarda ko'rinadi bu narsa. Masalan, taloq masalasini olingda. Kimdir tushida xotiniga taloq desa, qabul bo'ladimi yo'qmi? Qabul qilmaydi. Shariat hukmi shunaqa ekan. Ya'ni nimaga desa, u tushunmagan, fahmlamagan holda, o'zi nima deyotganini bilmagan holatda taloq deyordi. Bu e'tiborga olinmaydi. Yozmi? Ya'ni odam o'zi nima deyotganligini tushunmasdan gapirishligi shariatda e'tiborga olinmaydi. O'shaning uchun kufr gapi gapirib olsa, o'zi bilmagan holatda e'tiborga olinmaydi bu. Mana duoni qabul bo'lishlik sabablaridan yana bittasi luqmanni halol qilishlik. Bunga hujjat bir kuni Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib, "Ya Rasululloh, men haqqimga duo qiling" dedi. Shunday duo qilingki, har gal men o'zim duo qilganimda duolarim ijobat bo'lsin dedi. Bittada hamma narsani so'rab qo'yib qo'ygandi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima deb javob berdilar? Luqmayni pokiza ushlagin, duoing ijobat bo'ladi. Luqma masalasi yana bitta shartlaridan-da, bilasizmi? Asosiy shartlar. Yoki boshqa bir hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, bir odam safar qiladi. Ustilari to'zigan, sochlari to'zigan, chang, ha? Ya Robbi, ya Robbi deb duo qilib, qo'llarini baland ko'tarib duo qiladi. Lekin uni yegani harom, kiygani harom, ichgani harom. Ha? Qayerdan ham ijobat bo'lsin duosi. Degan hadis bor-ku? Shunaqmi? Ya'ni ya'ni duoni man qiluvchi narsalar bor. Duoni ijobat bo'lishiga sabab bo'ladigan shartlar bor. Ular haqida hech kim o'ylamayapti. Hali boshida sanab o'tganimizdek, g'aflat bitta holatda, ya'ni ishonmasdan duo qilish, ya'ni ishonmasa, duo doim qabul bo'larmikin deb qolsa ham qabul bo'lmas ekan. Endi hozir yana bitta asosiy shartlardan yana bittasi ochildi, bu luqma. Luqma ekan. Halol luqma, ha? O'z-o'zidan bu har birtasi o'zimizga katta-katta vazifa bo'lib qolar ekan-da. Yana bitta eng asosiy duo anaqa duoni shartlardan bittasi faqat til bilan o'zi bilan aytib qo'yishlik bilan kifoyalanmaydi. Duoni dalolat qiladigan amallarga kirish kerak. Ya'ni duoni ijobat bo'ladigan sabablarga kirish kerak. Masalan, deylik misol uchun siz deylik bitta xirurg bo'lmoqchisiz. Duo qilasiz Alloh taologa. Alloh taologa aytasizki, "Ya Robbi, mana katta doktor qilgin, xirurg qilgin. Men shahardagi eng zo'r xirurg bo'lish xohlayman", deysiz. O'tiribsiz. Meditsinskiy uchilishga kirish kerakmi doktor bo'lish uchun? Harakati yo'q. Universitetlarni bitirish kerakmi? O'qish kerakmi doktorlikka? O'qishni istamayapsiz lekin.
Şunda bu kagiz ki vardı. Bunun otanın nima deydi? Tamanno deydi buna. Yani xom hayal deydi buna. Xom hayal deydi. Agar haqiqatan duo qilayotgan narsasini xohlasa odam, o'sha narsaga yurish kerak. O'sha narsaga yurish kerak. Tushunasizmi? Agar kimda kim etsaki, masalan, Allohumma afini fi badani, Allohumma afini fi sam'i, Allohumma afini fi basari. Allohim mana badanimga afiyat ber. Eshitishimga afiyat ber. Ko'zlarimga, ko'rishimga afiyat ber. Duosiz. So'ravamiz. So'rayapsiz-a? Lekin ko'zimga afiyat ber deb turib, Alloh qaytargan narsaga qarasiz. U afiyat berishligi uchun siz o'sha narsani to'sishingiz kerak, demak. Buyrug'ini bajarishingiz kerak. Ya'ni sababiy kirishingiz kerak-da duoni ijobat bo'lish uchun. Hidoyat berdigan odam hidoyat sabablariga kirishish kerak. Şunda sorab quruq yotirish ham olma pish ozoga tushdi. Duo o'zi juda jiddiy narsa ko'rasizmi? Bu narsa butun dinni qamrab oladi, deb ichiga. Endi mana hozirgi ma'noda ko'proq masjidlarga boramiz, duo qilamiz. Duo qilishadi domlalar. Duo qilishganda arabcha duolar qilishadi. Arab tilini bilmaganligi uchun nima deyotganini ahamiyat qilmasligi bor. Endi ikkinchi masala ham bor-da. Ya'ni o'zimiz duo qilganimizda o'zbekcha sorab qo'yamiz, masalan, o'zbekcha duolar qilamiz. Endi duo qilib turgan paytda tilda boshqa narsa aylanadi, xayolda boshqa narsa ketgan holatlar bo'ladi. Bu ham masalan g'aflat ko'rinishimi? Tilimizda o'zbekcha duo qilamiz, uni ber, buni ber deb so'raymiz-ku masalan. Lekin kutadi, nima bo'lmayapti deb qoladi odam. Shunga bilasizmi qanaq mavzu bo'ldi? Hozir Alloh taolo o'ziga yuzlanishini xohlar ekan deb bandasini. Alloh taolo gunohlarni kechiruvchi zot. Alloh taolo tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Alloh taolo unga yuzlanishi, yuzlanadigan bandalarni yaxshi ko'radi. Chunki Alloh taolo hech narsa emas, gunohlar shu osmonga yetib ketsa ham bor gunohlar. Alloh uni kechirib yuborishi bor, shunchalik rahmati kengki, xohlasa kechirib yuboradi, faqat bandasidan Robbisiga yuzlanishini xohlaydi. Qarang, Ixlos surasi bor. Ixlos surasi Qur'onni 3dan 1iga teng deyilgan hadisda. To'g'rimi? Ulamolar aytishgan ekanki, buni sababi Somad ismi borligi uchun deyishgan ekanda. Allohu Somad debmi? Buni ma'nosini qanday tushunamiz? Somadning ma'nosi nihoyatda go'zal. Barcha mahluqotlar unga yuzlanadigan zot. Barcha mahluqotlar unga bog'lanadigan zot. Barcha mahluqotlar unga iltijo qiladigan zot. Ya'ni barcha mahluqotlar unga muhtoj bo'lgan zot va o'zi uni o'zi hech narsaga va hech kimga muhtoj bo'lmagan degan ma'nosi bor ekan. Ya'ni yolg'iz u maqsad qilingan. Ya'ni bu suradagi ma'nolardan bittasi shu ekanki, seni muhtojliklaring ko'p, lekin barcha muhtojliklaringni ijobat qiluvchi zot bitta. Ya'ni Ahad. U ham bo'lsa Somad. Ya'ni Allohu Somad deymizmi? Nimaiki seni ihtiyojing bo'lsa, nimaiki muhtojliging bo'lsa, unga yuzlan. Ya'ni sen unga muhtojsan degan ma'no ekan-da. Endi qani o'ylab Qur'onni 3dan 1 ma'nosiga to'g'ri kelsa bu sura. Va bu surani 3dan 1iga to'g'ri kelishini sababi Somad ismi bo'lsa, bo'lib ham Qur'onda bitta shu surada kelganda bu ismi. Ha, Somad sifati Alloh. Faqat bitta shu surada kelgan. Boshqa hech qayerda kelmagan. Qur'onni 3dan 1 qismi bizaga tushuntirmoqchi bo'lgan ma'no qisqacha qilib aytganda Robbinga yuzlangin degan ekan-da. Men o'shuncha haligi oyatda bor, shuncha aytdim sizga. Alloh taolo hidoyat qilishining sababi kelgan ekan dedim-ku, nimaga desa? Buni o'ziga yuzlangandan. O'ziga yuzlangandan hidoyat. Hozirgi gapda bitta ma'no ochildi, men masala dedim-ku. Shunda bir narsa kelib chiqar ekan shekilli, mana qarang. Qarindoshlaringiz ichida kimdir imkoniyati o'ta keng. Yoki shunaqa og'aynilarimiz ichida bittasini imkoniyati juda ham keng-da. Ko'pchilik o'shani behojatligini biladi. Uncha-muncha dunyodan kengroq berib qo'yilgan bo'lsa, ko'pchilik hurmatini joyiga qo'yadi, o'shandan bir foyda topgisi keladi. Shunaqa bo'ladi, odam muhtoj bo'lganda o'sha xayoli keladi birinchi o'rinda. Unga aytsam, darrov menga bir yordam qilsa, qutulib ketaman yoki berib tursa shunaqa. Lekin biz ham agar duoda haqiqatan duoning ma'nosini anglashimiz uchun Alloh taoloni
sıfatlarını bilişimiz katta fayda beradi deb o'ylab qoldim hozir mana. Chunki somatni aytdingiz-da mana somat sıfatını o'zida Alloh taolo chorlab turdi. Buni 99 sıfatlarini, undan boshqa sıfatlarini ham boshqa hadislarda keladi. Tanishimiz ham muhim narsaga o'xshaydi. Alloh somat o'zicha nihoyatda agar ma'nosiga kirsangiz nihoyatda go'zal ism. Aslida qisqa iboralar bilan anglatish qiyinroq. Masalan, siz yaxshi ko'rasizmi? Dunyo misollar yaxshi ko'rasizmi? Mana dunyo misol keltiramiz-da hozir. Masalan, aytaylik bir qo'shningiz bor. Qo'shningizga har kuni yaxshilik qilasiz. Uyga taom chiqarib olasiz, qiynalganda yordam berasiz. Qancha problemalar bo'lsa, muammolar bo'lsa, uchib ketasiz, yaxshi muomala qilasiz. Lekin qo'shningiz siz bilan salomlashmaydi ham. Chiqadi ko'chada, shunda o'tib ketadi yoningizdan. Siz bilan gaplashmaydi ham. Sizga umuman ahamiyat ham bermaydi, o'zining ishlari bilan ovora. Xuddi siz yo'q deysiz. Keyin bir kuni shunaqa muammoga kirib qoldiki, siz hal bo'lmaydigan ishga tushib qoldi. Oldingizga keldi. Kelib, voy qo'shnijon, yordam bermasang bo'lmaydi. Juda qiynalib qoldim. Sen faqat sen zo'rsan deb sizni maqtab ketib qolsa, sizga iltijo qilib yordam so'rashni boshlasa, lekin siz mayli deb yordam beraverasiz-da. Keyin ertasi kuni yana siz bilan so'rashmasdan yana tekis o'tib ketib qoldi. Ishi bitgandan keyin. Bunaqa odam nima deyiladi o'zi desa? Noshukur, nonko'r odam ekan deyiladi-da, to'g'rimi? Ha? Shunaqa deysizmi? Mantiqi yo'q, to'g'rimi? Hech kimga yoqmaydi bunaqa odam, to'g'rimi? Endi bir banda o'zingiz o'ylang-da, bir banda umma Allohni tanishi ham istamaydi, unga ibodat qilishi ham istamaydi. O'zini behojat his qilib yuribdi. Behojat his qilib. Qancha yaxshiliklar bor ustida Alloh taolo. Lekin Alloh taoloning ne'matlarining ichida ko'milib yashayapti. Bir kuni nima bo'ldi desa, samolyotda ketayotganda uchib, samolyot silkinib qoldi. Stewardessa sal vahima qildi. Qulayotgandek bo'ldi samolyot. Vahimaga tushdi-da, o'sha payt Allohni eslab qoldi. Alloh deyapti. Allohga shunaqa yalinyapti endi o'sha yerda yordam bermasang bo'lmaydi. Chunki o'sha paytda u ishongan ilohlari bor-ku, ilohlari deganimda pul, puli, o'sha mansab bo'ladimi, tanish bilishlari bo'ladimi? Hammasi esdan chiqib qoldi. Esdan chiqib qoldi, chunki o'tda foyda bermasligi aniq-da. Pul bilan hal qilib bo'lmaydi bu vaziyatda. Yoki telefon bilan hal qilib bo'lmaydi buni, telefon qilib, to'g'rimi? Ko'chada. Bo'lmaydi-ku bunaqa narsalar. O'sha yerda aniq biladiki, faqat Alloh meni qutqara oladi degan narsa bu fitratda bu. Mana bitta o'tirib chiqadi. O'sha paytda Alloh taolo uni samolyot tinchlanib qo'ngandan keyin, qutqargandan keyin, ya'ni ha. Nima deydi haligi odamsa? Pilot zo'r boshqarar ekan degan deydi. Pilot zo'r ekan deydi. Sal qoldi, ketib qolishimiz kerak deydi. Duo qiluvding-ku. Allohga duo qilganligi esdan chiqib qoldi. Shu bo'lsin. O'zi Qur'onda keladi, shunaqa zarbul masal keladi, ani kemaga tushganlar. Kemaga tushganlar atrofini to'lqinlar o'rab olgandan keyin kunimiz bitdi deb o'ylaydi, Allohga duo qilish boshlashadi. Dinlarini poklagan holatda deb keladi. Qarang, dinlarini poklagan holatda deganda boshqa ilohlardan poklab tashlaydi qalbini. Ya'ni ani dunyo qalbda ani pul degan narsa, mansab degan narsa, boshqa uni suyanganlari bor-u. Suyanganlari, umid qilganlari hammasi chiqib ketdi. Hammadan poklandi. Va iyyaka nasta'in hosil bo'ladi. Faqat Alloh iyyaka nasta'in hosil bo'ldi-da, tushunasizmi? Aslida hayotda har doim biz mana shunaqa shunaqa so'raymiz. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in deb mana shu va'dani berib qo'yar ekanmiz, lekin o'zi va'da beramiz. Har namozda va'da beramiz. Sandan so'raymiz faqat yordam deymiz. Faqat senga bog'lanamiz deymiz. Hech kim boshqa hech kimga muhtoj, faqat senga muhtojmiz biz deymiz-da. Tashqariga chiqib tamomiy shuni teskarisini qilamiz. Nimaga? Namozda turganimizda his qilmayapmiz. His qilmasligimiz sababi tushunmayapmiz nima deyotganimizni. وكفى برب